e 1 mexanizm bizda stereoselektiv mexanizmli reaksiya hisoblanadi masalan mana bu molekulaga e'tibor qarataylik bu yerda spirt molekulasida e bir mexanizm yuzaga kelishi kerak buning uchun esa biz qiyin chiqib ketuvchi gidroksid guruhni oson chiqib ketuvchi guruhga aylantirishimiz kerak bo'ladi bunda bizga sulfat kislotadan ajralib chiqadigan vodorod kationlari yordam beradi vodorod kationiga mana bu kislorodning juft elektronlari hujum qilgan holatda u bilan bog' hosil qiladi va quyidagicha molekula hosil bo'lishini kuzatishimiz mumkin ekan xo'sh mana bunday molekulani chizamiz va undagi qo'sh bog'larni joylab chiqaman albatta bu yerda uglerod atomi kislorodga ki bog'lanyapti va kislorod oldinroqqa chiqib turibdi albatta mana bunday chizishim mumkin kislorod atomi endi bitta vodorodga emas balki ikkita vodorod atomiga ge bog'langan ikkita vodorod atomiga bundan tashqari uning juft elektroni bor mana bu yerga chizib qo'yishim mumkin va unda uchta bog' mavjud bo'lganligi uchun musbat formal zaryadga ega bo'ladi bundan tashqari mana bu uglerodimiz pastdagi uglerodga ham bog'langan bu uglerodga demak belgilab olishim kerak alfa uglerod mana bu uglerod bo'lyapti beta uglerod mana bu uglerod bo'lyapti turli xil ranglarda ifodalashim mumkin mana havo rang rangda va bu uglerodni pushti rangda belgilaymiz mana bu yerda pushti uglerodimiz va havo rang rangda mana bu uglerodimiz joylashyapti bu uglerodda demak metil guruhi va wa ikkita vodorod bor metil guruhini kelinglar oldinga chiqarib chizaman oldinroqqa chiqib turibdi deb olamiz metil guruhini mana bunday holatda s hsh uch va bitta vodorod orqaroqda joylashsin bitta vodorod esa pastda joylashsin bu yerda istalgan konformatsiyani kuzatishimiz mumkin bo'ladi chunki sigma bog' bo'yicha bemalol aylanish amalga oshishi mumkin endi karbokationimizni hosil qilamiz pastroqdan hosil qilaman mana bunday karbokation hosil bo'lishi uchun biz suv molekulasining chiqib ketishini kuzatishimiz kerak mana bunday holatda aromatik halqani chizib olaman va kelinglar bu yerda mana bu yerdagi fazoviy tuzilishni chizmay qo'ya qolaman ya'ni bizda karbokation quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi musbat formal zaryad mana bu yerda joylashgan va bu karbokation juda barqaror hisoblanadi aslida ikkilamchi karbokation ammo u benzil karbokation hisoblanadi ya'ni bu karbokationdan keyingi uglerodda qo'sh bog'lar aromatik halqa bor bu holatda biz turli xil rezonans strukturalarini chizishimiz mumkin kelinglar bitta rezonans strukturani chizib ko'rsataman bu holatda ya'ni bizda mana bu halqadagi elektronlardan biri masalan elektron juftlardan biri masalan mana bu elektron juft bu yerga ko'chib o'tishi mumkin va karbokation bu uglerodda hosil bo'ladi kelinglar rezonans strukturani chizib ko'rsataman mana bu holatda mana bunday bu ikkita qo'shbog'imiz o'z joyida qoladi mana bunday uglerodlar zanjirini chizib olishim kerak va qo'shbog' bu yerga ko'chib o'tdi o'z uz o'zidan karbokation mana bu yerda hosil bo'ladi va shu rezonans strukturalarni chizishni siz bir necha bor davom ettirishingiz mumkin ya'ni mana bu qo'shbog'ni bu yerga ko'chirgan holatda keyinchalik bu qo'shbog'ni bu yerga ko'chirgan holatda kelinglar bu ishni hozir davom ettirmaymiz shunchaki mana shu karbokation rezonans strukturalar hisobiga barqarorlashishini bilib olamiz va endi e'tiborimizni mana bu molekulamizga qaratamiz bu yerda molekulamizda aytib o'tganimdek mana bu sigma bog' bo'yicha bemalol aylanish yuzaga kelishi mumkin va buning natijasida qanday karbokationlar hosil bo'lishi mumkinligini ko'rishimiz kerak kelinglar e'tibor qaratamiz bu narsaga avvalambor biz suv molekulasini chiqarib yuborgan holatda mana bu yerdagi karbokationni chizib olamiz va bunda men e'tibor bering mana bu guruhni finil guruh deb belgilayman belgilashim mumkin mana shu guruhni finil guruh deb olaman va p ash harflari bilan belgilayman c olti h besh guruhni fenil guruh deb bilamiz va buning natijasida bizning molekulamiz quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi fenil guruh fenil guruh bog'langan uglerod atomiga mana bunday va bu uglerod atomida sp ikki gibridlanish yuzaga kelyapti sp ikki gibridlanish yuzaga kelgandan so'ng aytib o'tishim mumkinki bizda bitta vodorod mana bunday joylashyapti şey deyishimiz mumkin va bitta bog' mana bunday joylashyapti şey bundan tashqari bizda gibridlanmagan p orbitallar ham bor ular mana bunday vertikal yo'nalishda joylashgan deylik endi bu ugleroddagi o'rinbosarlarning ma'lum bir konfiguratsiyasini o'zimga tanlayman masalan kelinglar bitta vodorod atomi mana bu p orbitallarga parallel bo'lsin bitta vodorod p orbitalga parallel bo'lmoqda bitta vodorod mana bu tarafda joylashsin chap tarafda va metil guruh o'ng tarafda joylashsin mana bunday holatda aytib o'tganimdek mana bu bog' bo'yicha bemalol aylanishni amalga oshirish mumkin aslida endi bu holatda bu uglerodimiz musbat formal zaryadga ega sp ikki gibridlanish bor va molekulada qanday qo'shbog' hosil bo'lishi mumkinligini kelinglar video orqali ko'rib olamiz bu videoda e'tibor bering men shahuch guruhni qizil rangda belgilaganman qizil sharcha ko'rinishida belgilaganman va katta finil guruhni mana bu katta finil guruhni siyohrang shartcha orqali belgilaganman mana bu bizning karbokationimiz va bu yerda p orbitallarni ko'rib turibsiz endi bu karbokationimiz planar tekislikka ega 3 ta atom ham bitta tekislikda joylashgan bu fenil guruhimiz katta fenil guruhi e'tiborimizni sigma bog'iga qaratamiz bu bog' bo'yicha erkin aylanish mavjud shuning uchun kelinglar biz tasvirda hosil qilgan konformatsiyani mana bunday yasab olamiz ya'ni metil guruh o'ngroqda vodorod oldinroqda va bitta vodorod mana bu p orbitalga parallel endi mana shu vodoroddagi elektronlar p orbitalga o'tib ketishi mumkin aynan proton chiqib ketishi hisobiga va bizda quyidagicha alken hosil bo'lmoqda bu yerda trans alken hosil bo'ldi deyishim mumkin ya'ni fenil va metil guruhlar qo'shbog'ning turli taraflarida joylashgan kelinglar biroz konformatsiyani o'zgartirib ko'ramiz endi bu uglerod vodorod bog'i elektronlari mana bu p orbitalga o'tishi mumkin bo'ladi protonni olib tashlaymiz va bunda quyidagicha alken hosil bo'lmoqda bu alkenda katta fenil guruhi va metil guruh qo'shbog'ning bir tarafida joylashgan va bunday alkenni biz sis alken deb nomlaymiz ko'rib turganingizdek birinchi holatimizda mana bu bog'ni hosil qilgan elektronlar kelinglar boshqa rang bilan belgilayman mana bu elektronlar p orbitallarga parallel joylashgan edi va proton asosga berib yuborilishi natijasida mana bu yerga asos yozaman elektronlar orqali bu asos protonga birikayapti va mana bu bog' elektronlari bu yerda qo'sh bog'ni hosil qilyapti eslatib o'taman bu bog' mana bu p orbitalimizga parallel joylashgan edi va natijada qanday molekula hosil bo'ladi e'tibor bering masalan fenil guruhni pastroqda joylashyapti deb oladigan bo'lsak masalan fenil pastroqda va u uglerodga bog'lanyapti mana bu uglerodga bu uglerod esa qo'shbog' orqali bu uglerodga bog'lanyapti kelinglar chizib olamiz qo'shbog' orqali mana bu uglerodga bog'lanyapti metil guruh esa mana bu tarafda joylashib qoldi va quyidagicha molekula hosil bo'ldi keyingi holatimizda agarda biz konformatsiyani aylantirsak mana bunday modda hosil bo'lishi mumkin ekan kelinglar konformatsiyani quyidagicha aniqlab olamiz va chizishim mumkinki finil guruh bog'langan uglerod atomiga bu yerdagi uglerod pastdagi uglerodga bog'langan mana bu yerda bitta vodorod atomi mavjud va bu uglerodimiz musbat formal zaryadga ega bo'lgani uchun gibridlanmagan p orbitallari bor mana bunday chizishim mumkin gibridlanmagan p orbitalni bu yerdagi uglerod konformatsiyasi endi o'zgardi ya'ni s hashuvch guruh bu tarafda bo'lyapti s hashuch guruh bitta vodorod mana bu tarafda bo'lyapti va endi bu vodorodimizning elektronlari p orbitalga parallel joylashmoqda mana bunday holatda kelinglar uni boshqa rang bilan belgilayman mana bunday rang bilan belgilashim mumkin bo'ladi va bu elektronlar p orbitalga parallel joylashmoqda endi agarda ma'lum bir asos bilan ta'sir ko'rsatadigan bo'lsak bu molekulaga ham mana bunday bu asos elektronlari protonni olib ketadi va bu elektronlar yashil elektronlar qu'shbog' hosil qilishda qatnashadi natijada quyidagicha molekulani olishimiz mumkin bo'ladi bu molekulamiz fenil bog'langan uglerodga uglerod esa qu'shbog' orqali boshqa bir uglerodga bog'langan bu uglerod esa metil guruhga mana bunday e holatda bog'lanayapti birinchi molekulamizni biz trans molekula deb atadik trans bu molekulamizni esa sis molekula deb atadik xo'sh endi bu molekulalarning elektronlarini albatta chizib qo'yishim kerak ya'ni bog'larni qaysi elektronlar hosil qilayotganini bu yerda yashil elektronlar bog'ni hosil qilyapti bu yerda esa havorang elektronlar bog'ni hosil qilmoqda mana bunday bu molekulalar reaksiya natijasida bir xil miqdorda hosil bo'lmaydi nima uchun mana bu trans modda 95% ni tashkil etadi 95% ni. foizni qism molekula aynan mana shunday ko'rinishda hosil bo'ladi besh foizgina holatda sis modda hosil bo'lishi mumkin ekan bunga sabab nima nima uchun trans sistdan ko'ra ancha ko'proq hosil bo'lmoqda bunga sabab fazoviy ta'sirlashuv e'tibor bering mana bu molekulada karbokationimizda katta fenil guruh bilan shashuch guruh alohida alohida tarafda joylashyapti ular bir biridan ancha uzoqda va bu holatni biz alkanlardagi konformatsiyaning tormozlangan holatiga o'xshatishimiz mumkin albatta aynan o'sha holat bilan bir xil emas chunki bu yerda sp spuch gibridlanishi yo'q ammo ko'rinib turibdiki fazoviy jihatdan katta guruh mana bu metil guruhidan ancha uzoqda bu esa mana shu molekulani ancha barqaror holatda ekanligini ko'rsatib beradi bu yerdachi bu yerda e'tibor bering bizning metil guruhimiz katta fenil guruhning yoniga turib qolgan va katta fenil guruh metil guruh bilan itarilish kuchlariga ega bo'ladi buning natijasida mana bu holatdagi karbokation kelinglar karbokationni belgilab qo'yaman karbokation juda beqaror bo'lib qoladi albatta molekulada barqarorroq karbokation ko'proq hosil bo'ladi va shuning uchun ham bizning molekulamiz oxir oqibatda ko'proq trans ko'rinishga ega bo'lyapti tez ko'rinishga nisbatan va mana shu holatni biz stereoselektivlik deb nomlaymiz stereoselektivlik mana bu qo'shbog'ning ikkala holatda ham bir xil uglerodlar orasida hosil bo'lishi ammo bu qo'shbog'larning mana bu geometriyasida farq bo'lishi orqali ifodalanadi va aynan geometrik jihatdan barqarorroq bo'lgan izomer ko'proq hosil bo'ladi mana shunday ko'rinishdagi trans izomerning ko'p hosil bo'lishini biz stereo selektivlik mavjud deb ataymiz regio selektivlik bilan bu holatni adashtirmang regio selektivlikda bizda mana bu qo'shbog' aynan bir xil uglerodlar orasida hosil bo'lmas edi masalan bir safar mana bu tarafda hosil bo'lsa ikkinchi safar mana bu tarafda hosil bo'lishi mumkin edi ya'ni regio selektivlikda qo'shbog' turli xil uglerodlar orasida hosil bo'ladi va u holatda ham qaysidir barqarorroq modda ko'proq hosil bo'ladi selektivlikda esa qo'shbog' bir xil uglerodlar orasida hosil bo'ladi bu moddada ham mana bu bog' ustida hosil bo'lyapti qo'shbog' mana bu moddada ham aynan shu bog' ustida hosil bo'lyapti ammo bu bog' ustida hosil bo'lgan qo'shbog' turli xil mana bunday geometrik izomeriyalarni bermoqda va bu geometrik izomerlardan aynan trans izomer bizda barqarorroq karbokationdan hosil bo'lganligi uchun uning miqdori ko'proq bo'layapti